Sofsavdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skid e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynda soqolingiz chiqarmoqchimisiz, 1 oy mobaynda 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynda 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligistik muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar, biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metroga dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Assalomu alaykum aziz muxlis. 6 oyda Putinning dachasi yonib ketdi. Rossiyaning Oltoy o'lkasida Ondugay tumanida Rossiya prezidenti Vladimir Putin qarorgohida binolardan biri deyarli butunlay yonib ketdi. Blogger Amir Aytashev va faol Aruna Arna yonib ketgan obyekt tafsilotlarini bilan bo'lishdi. Fotosuratda binoning tashqi bezaklarining bir xil elementlari ko'rsatilgan. Bundan tashqari, jabhaning rangi, qo'shni binoning tomi va relyefi bir xil. Aytashevning aytishicha, surat kecha 30 may kuni olingan. Oltoy Respublikasining Ondugay hududidagi Putin dachasida yong'in sodir bo'ldi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin 2015 yilda Italiya bosh vaziri Berlusconining qabul qilgan qarorgoh binolardan biri yonmoqda. Proyektning yozishicha, turar joy hududida to'siqlar, o'rmon maydonlari bo'lgan fermer xo'jaligi va nasldor bug'u boqish fermasi mavjud. Putin bu hayvonlarning shoxlari ekstrakti bilan vanna qabul qilishini aytdi. Nashrning yozishicha, protsedura yurak-qon tomir tizimlarining faoliyatini yaxshilaydi va terini yoshartiradi. Nova gazetaning yozishicha, viloyat hokimiyati Putin qarorgohi Gazpromga qarashli Oltoy majmuasining yirik mehmonxona va sayyohlik majmuasi ekanligi haqida ma'lumot tarqalmoqda. Kompaniyaning o'zi nashrga ma'lum qilishicha, mazkur muassasa korporativ tadbirlar, xorijlik mehmonlarni qabul qilish va biznes hamkorlar bilan uchrashuvlar o'tkazish uchun mo'ljallangan.